Yunusobod tumani, 11 kvartaldan 3 xonali ajoyib uyimizni ko'rsatamiz. Kiruvishimizda koridor, o'ng qo'limizda chiroyli oyna, o'zini прихожка si ham joylashgan. Chap qo'limizda санузел larimiz bor. Ko'rib turganingizdek, vanna va hojatxona alohida qilingan. Keyingi xonamiz oshxona. 4 kishilik, o'zini barcha jihozlariga ega. Shunga e'tibor beringki, har bir joydan unumli foydalanishgan. Uyimiz neoklassika stilda qilingan. Ko'rib turganingizdek, har bitta xonaga chiroyli kartinkalar ilingan. Bu xonamiz yotoqxona. Har bitta detalga alohida e'tibor berilgan. Yotoqxonadan chiqqach, o'zini katta zali keladi. Bu yerda TV zonasi, yumshoq mebellar va kichkina detallarimiz bor. Oxirgi xonamiz bolalar yotoqxonasi. Bu yerda dars qilish uchun ham, dam olish uchun ham joy yetarli. Uyimizni qulayliklariga keladigan bo'lsak, 24 ga 7 qo'riqlash tizimi, bolalar maydonchasi, yon tomonda maktab, Megaplanet savdo markazi joylashgan. Undan tashqari Turkiston va Yunusobod metrolarini yonginasida. Uyimizni umumiy maydoni 74 kvadrat metr. Narxi 135 ming. Bonus sifatida iPhone 17 Pro Max sovg'a qilinadi. Agar uyimiz sizga yoqqan bo'lsa, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiling.